assalomu alaykum qadrli obunachilar bugungi video darsirda termux orqali telegram guruhlarga o'zbek odamlarni boshqa guruhlardan olib o'tishni ko'rsatib beraman buning uchun termu programmasini уsтанвка qilib olamiz telefonga o'rnatamiz buni play marketdan ham yoki boshqa mod versiyalarni ham o'rnatsalaring bo'ladi bemalol hammasida ishlayveradi faqat sizlarga tushuntirib o'taman hozir ho уstanовка qilganimizdan keyin ichiga kiramiz dastur ichiga kirib olamiz hozir ruxsat beramiz kirganimizda mana shunaqa holat bo'ladi bu dasturni nastroyka qilib olish kerak bo'ladi ko'pchilik o'ylashadi judayam ko'p hozir youtube mashiniylar mana shu dastur to'g'risida o'rgatish to'g'risida ko'plab video chiqargan lekin hech qaysisi ishlamaydi bu dastur odam qo'shmaydi bu odam qo'shadigan dasturni ishlatib beradigan qo'shimcha dastur hisoblanadi bu termux dasturi bunga odam qo'shadigan dasturni ulab ishlatsanglar bo'ladi hozir man sizlarga shuni onlayn ko'rsatib beraman birinchi o'rinda aytib o'tganimdek настtroyka qilib olamiz nasтrойka qilish uchun o'zini teglarini dasturga kiritib chiqamiz hozirda dastur nastroyka bo'lyapti bo'ldi oxirgi yozuvni ham qo'yamiz va enter bosamiz yana hozirda payton dasturlash tilini bu termux ilovasi o'ziga yuklab olyapti hop aytib o'tganimdek bu odam qo'shadigan dasturni ishlatib beradigan dastur qo'shimcha mana bu marketing dasturi esa bu odam qo'shadigan dasturi o'zi hisoblanadi shu dasturni mana shu programmasiga ulab bemalol odam qo'shsanglar bo'ladi bu dasturni bizdan sizlar sotib olsalaring bo'ladi bu dastur sotiladi YouTube da juda ham ko'p video darsliklar bor bu dastur to'g'risida lekin marketing dasturi emas chet elliklar dasturini video ishlab chiqadigan bu o'zbekistonni hududiga to'g'ri kelmaydi ya'ni o'zbekistonda u dasturlardan foydalanasalaring, akkauntlaringga ban berib ishlamaydigan dasturlarga aldanib qolmanglar ko'pchilik sizlarga arzon yuz ming so'm ikki yuz ming so'mga chet elliklar dasturini sotishga harakat qiladi birinchi marta kirgan odam termu odam qo'shadi deb o'ylaydi yoki shunga o'xshash yolg'onlarga uchib qoladi aslini olganda u dasturlar umuman ishlamaydi biz ikki yildan beri o'rgatib kelamiz bemalol bizga yozib dasturni telefonlaringga yoki kompyuterlaringga ustanovkа qilib foydalansalaring bo'ladi arzon narxlarga uchib ishlamaydigan dasturlarni sotib olishlaringni maslahat bermaymiz biz ikki yillik tajribamiz bor tajribadan kelib chiqib o'zimiz dasturchimiz o'zimizni dastur birov narsasini sotmaymiz bemalol yozib o'rgansalaring bo'ladi hozir sizlarga dasturni ko'rsatib ishlatishni ham ko'rsatib beramiz hozir biz nastroykasini qilib bo'ldik kirsanglar mana shunaqa holat bo'ladi lekin biz nastroykasini qilib bo'lgan bo'lamiz ushbu dasturdan endilikda bemalol foydalansanlar bo'ladi hozirda foydalanish uchun o'zini amallari bo'ladi uchta shuni kiritib chiqamiz birinchi navbatda marketing dasturimizga kirib olamiz sozlash bo'limiga o'tib olamiz ko'rib turganlaringdek dastur mana shunaqa holatda bo'ladi bu yerda bizni dasturimiz ekanligini tasdiqlasak bo'ladi sizlar ham ko'rsalaring bo'ladi hop shu inglizcha dasturlar aytib o'tganimdek umuman ishlamaydi aldanib qolmanglar o'zbekistonga umuman tushmaydi bu dasturlar bu yerda bo'limlari bilan tanishib chiqsanglar bo'ladi hamma foydalanish uchun qis kichkinagina bo'limlar soddagina bo'limlar va effektivni yani funksiyalarni qo'yib qo'yganmiz misol funksiyalarni ko'paytirib ishlamaydigan yoki okay, keraksiz vaqt oladigan funksiyalar emas ishlaydigan effekt beradigan funksiyalarni qo'yib qo'yganmiz bu yerda akkauntlar ulasalaring bo'ladi dasturga telegram qoidalarini bilsalaring o'zi dasturlar hammasiga akkaunt kerak bo'ladi chunki telegram qoidalari bilan ishlaydi bu sozlash bo'limida dasturga akkaunt ulasalaring bo'ladi o'chirsalaring bo'ladi judayam ko'p akkaunt ulab qo'yishsa ham bo'ladi bitta papkaga bu ham bitta boshqa dasturlardan ustunligi hisoblanadi hozirda biz akkaunt ulab qo'yganmiz ko'rishinglar mumkin akkauntlar qo'shish buyrug'ini bermoqchi bo'lsalar uchta bosamiz yoki o'chirish joyiga kirsanglar ulagan akkauntlarimizni ko'rishinglar mumkin sizlar ham mana shunchada akkaunt ulab qo'ysalaring bo'ladi bemalol hop biz hozir sizlarga qo'shib ko'rsatib beramiz dasturdan qo'shib foydalanib yana bitta narsani aytib o'tishim kerak bizdan ko'pchilik telegram qoidalarini so'raydi ya'ni bitta akkauntdan nechta işte qo'shadi ho'p o'zbekistonda hozir o'zgarishlar bo'lib turibdi har xil ba'zi akkauntlardan o'ttiztadan tushyapti ba'zilardan o'ntadan ba'zilardan beshtadan eng pasti beshta minimal elliktagacha qo'shadi har bitta akkauntda endi bu a, telegram qoidalarini yani ham biz darsda batafsil tushuntirib o'tib ketamiz har doim har xil o'zgartirib turadi shuning uchun bu dastur sizlar bu videoni qachon ko'ryapsizlar sizar bilmadik lekin telegram qoidalari o'zgargan bo'lishi mumkin yo plyus tomonga yoki minus tomonga shuni ham bizga yozsalaring shu dars mobaynida telegram qoidalarini ham batafsil tushuntirib o'tib ketamiz endigi navbatda dasturimiz ishlashini ko'rsatamiz sizlarga hozirda qo'shish bo'limiga dasturimizdan o'tyapmizqo'shish bo'limiga o'tib oti oldik bu yerga biz qaysi guruhdan a'zolarni olmoqchi bo'lsanlar shu guruh ssilkasini kiritamiz hozir mana shu guruhdan a'zolarni ko'chirmoqchimiz shuning uchun shu guruh silkasini bu yerga qo'yamiz va enterni bosamiz va bu yerga qo'shmoqchi bo'lgan guruhimiz ssilkasini qo'yamiz hozirda ushbu guruhga qo'shmoqchimiz shuning uchun mana shu guruh silkasini nusxalab olamiz o'ttiz bir ming olti yuz yigirma beshta a'zosi bor bu yerga qo'yamiz ssilkani va noli yozib enter bosamiz dastur ishlashni boshladi va biz guruhga o'tib a'zolari tekshirishimiz mumkin telegram guruhlarga a'zolar qo'shish va dasturni sotib olmoqchi bo'lsalaring bemalol bizga murojaat qilishlaring mumkin o'zimiz noldan o'rgatamiz bu yerda kanalimiz bor telegram marketing degan bajarilgan xizmatlar klientlarni fikrlarini ko'rib o'zlaring baho berib bemalol murojaat qilsalaring bo'ladi hozirda guruhga kirib ko'ramiz a'zolar qo'shilishni boshladi va dasturga o'tib ham dasturdan ko'rsatamiz dastur ishlashi mana shunaqa bo'ladi ko'rganlaringdek mana shunaqa qilib qo'shadi dasturda aytib o'tganimdek masшhenniklarga aldanib qolmanglar buni ishlamaydigan versiyalari ham juda judayam ko'p biz tekinga almashtirib beramiz agar ishlamay qolsa boshqa versiyalarni ko'rganlaringdek judayam ko'p qo'shadi ba'zi bir akkauntlardan ba'zilaridan kam qo'shadi aytib o'tganimdek bu telegram qoidalariga bog'liq bemalol yozib bizdan o'rganishlaring mumkin